Assalomu alaykum do'stlar. 7200 ga plita olishni xohlaysizlarmi? Unda videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Hozir aytib o'taman do'stlar. Hozir Moskvadan Buxoroga 21 yanvar kuniga 7400 rubl bo'lyapti. 23 kg bagaj, 5 kg ruchkalar kulatlaringiz bor. Undan tashqari Toshkentga ham bor. Moskvadan Toshkentga 18-19 yanvar kunlariga 7900 bo'lyapti. U ham xuddi shunday 23 kg bagaj, 5 kg ruchkalar kulatlaringiz bor do'stlar. Vapshe dahshat aksiya ketyapti biletlarimiz. Uspet qo'lingizlar. Undan tashqari Urganchga ham bor, shu 8800 atrofida. Samarqandga ham shunday holat aksiya ketyapti do'stlar. Agar Tojikistonning yakunlari bo'lsa, Dushanbega, Kulyab, Urganchga 10000 rubldan boshlanyapti do'stlar. Ana hozir yana sam nimaga ham bor. Qirg'izistonga, Bishkek oshlariga ham 10000dan boshlanyapti do'stlar. Qirg'iziston yakunlari bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Do'stlar, mana shunday aksiyadagi biletlarimizga usib ketib qolingizlar. Murojaat uchun telefon nomerlar, savollar bo'lsa mana shu telefon nomerlarga chiqaverasizlar. Do'stlar, ana shunday nima deydi, qo'llab-quvvatlab turingizlar. Sizlar uchun faqat aksiyalar va arzon biletlarni chiqarib boramiz. Hozir do'stlar, yana qaysi kunga sizlarga bilet kerak bo'lsa, kommentariyaga yozsangizlar, ana shu kungi biletlarning narxlari bilan arzon chiqarib qo'yamiz. Hammalaringiz ishlashingiz mumkin.